Man seni tushimda ko'rganim ham yo'q, ishqingda o'lganim ham yo'q. Man seni yaxshi ko'rmaslik вообще kech bilding. Shu uchun charchamagin, sog' bo'lgin, omon bo'lgin. Tushimda ko'rdim deb ko'rmagan ekan. Ishqingda o'ldim deb o'lmagan ekan. Men sodda kech bildim, angladim shuni. U meni hech qachon sevmagan ekan. Biz Hasan bilan bahorlarda tanishib, o'zi sevishni boshlagandik. Roppa-rosa bir yil bo'libdi o'shanga. Va mana bahorda ajrashyapmiz. Charchama, sog' bo'l, o'zingni ehtiyot qilgin. Bahor. Sevgi fasli edi-ya. Majnun suygan Layli edi-ya. Barchasiga mayli edi-ya. Biz ajralishga kelishmagandik.